Kim qaravoradi? Ey, klientga qarab oringlar. O'zim qarayman. Sizni ko'rib xayollarim ketdi. Sizdagi qizlar kamayib ketdi. Nozlaringizdan o'zim o'rgilay, yurak tez urib ketdi. Xayollaringiz ketmay qolsin, gapimni eshiting, o'zingizni bosib, ruchka qog'oz qo'liga olib, zakazlarni oling yozib. To'rtta jas, to'rtta qiyma, osh bilan somsa yeyman, qoraga bitta limon choy. Salat ham olib kelaymi? Voy ha! Dor, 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 nomdor. Ey nomdor! Nomdor, dor, dor, nomdor. Ey gap yo'q. Rahmat. Bu счет. Ko'zingiz yuving. Oyligimni olib qolishadi-yu. Aka, Ha.